Xitoycha yozib qo'yibdi aka bunga o'zi. Nima narsa bu, aka, bu? Zo'r narsa bu, aka. Mana ham ko'rib bering, aka, mashina odamlarga chempionat Bu ham o'yinlarida sotish uchun, qimmat sotish uchun zo'r narsa. San bu rasmi. Chempionatga Kim man? Adezlanman aka. Yo'q, rasmlarni Rasm. tushirib bermaydi-yu. Ha, yo'q. Chempionatga borganlarda yutib olganlar. Bu mana Rossiyada yozib qo'yibdi. Yo'q, Rossiyaga borish. Xo'p, 1 unsiya ekanda bu, 31 1 gram. 2013-yildami, shunaqa. Mana bu zo'r narsangiz, lekin menga ham yoqdi, lekin aka. Yaxshi narsa ekanda. Uyda turadi. Nimaligini bilmaysiz, lekin zo'r narsa. Bekor turmasin deb olib kelyapman. Bo'ldi. Xo'p, qarang. Отдельно hisoblab beraymi, общий narxini aytaymi, aka? Общий ayting, aka, hammasini sotish. Bo'ldi, qarang, mana shu 100 grammligingiz sovg'aga zo'r narsa ekan, qimmatroq hisoblab beraman, aka. Men o'zim uchun olib qo'yaman buni. Xo'p, 100 gramm bo'lsa 50 mingdan qilib beraman, aka, 5 million bo'ladi buningiz. O'zimni ham rost. Ha, o'zi unaqa narxda, aka, yo'q hech qayerda. Unaqa narxga olmagandirsiz ham o'zi. Xo'p, qarang, 31 1 gramm mana buningiz 1 unsiya, plyus mana bu kichkina tangachangiz, o'rtog'imdan qarzga o'tgandingizmi? Ha. Plyus 1 gramm bo'lsa, и mana bu tangingiz plyus 15 gramm. 47 1 gramm bo'lyapti, aka, buni 25 mingdan qilib beraman grammini. Buni ham изделие hisobida olib qolma, aka, o'zi kumushni 15 ming, 20 ming olamiz-da. 1 million 177 ming bo'ldi. 1 million 200 qilib beraman. Xo'p, qarang, общий hisoblab ketaylik, mana bunga adashib ketmaslik uchun qarang. 5 million bo'ldi, и 1 million 200 bo'lsa 6 million 200 bo'ldi. Xo'p, qarang, aka. 6 million 200 kumushingiz o'zi bo'ldi. Xo'p, mana bu anaqangizni aytganimdek 130 dollardan qilib beraman 750 probada. Toshlar Brilliant toshi bo'lgani uchun общий вес ga olib boraman, aka. Ha. Toshini brilliant dedim. O'zi rasmini tashlaganingizda aytdim, buni toshlar brilliant bo'lishi kerak. Xo'p, 130 dollardan bo'lsa 396 dollar bo'lyapti. 400 dollar qilib beraman. Xo'p, faqat so'mda beraman, aka. Dollarda beraman. Aka, menga ham so'mda kerak. 4 million 8 plyus 4 million 8. Xo'p, 11 million bo'lyapti. Mana bularingiz. Xo'p, mana buni 750 proba bu ham, buni 1 million 250 mingdan qilib beraman. 224 1 million 250 ming 1 grammi. 2 million 8 plyus 2 million 8. Xo'p, 13 million 800 bo'lyapti. Endi mana buni yozdirib olgan ekansiz o'zingiz. Lekin o'zim olganman. Pul yig'ib, oyijonimga olib berib. Zo'r narsa o'zi, volidam deb yozdirib qo'yibsiz. Заводской narsa ekan bu, aka. Xo'p, necha gram ekan buningiz, aka? Xo'p, buningiz 585 probada 1740 ekan. 17,4 bo'lsa 17 million 400 qilib beraman, aka. 1 milliondan tushgan bo'ladi o'shanda grammi. Yetib qolsa kerak. 31 million 200 bo'lyapti. Siz 30 million kerak dedingiz, aka. Boshida kelganingizda. 1 million 200 ko'p chiqyapti. 31 million 200, aka, rozimisiz? Bo'ldi, aka, sanab bering. Xursandman. Xursand bo'lasiz, so'ragan summangizdan ko'proq chiqarib bergandan keyin. Xo'p, u yerda 10 million, 20 million, 30 million bo'lsa, man sizga yana 1 million 200 berishim kerak ekan. 1, 2, 3. Mana, aka, bu yerda 1 million 200 kelishilgandek 31 million 200, aka. Rostdan ham qimmat olib qolar ekansiz. Sog' bo'ling, aka, charchamang. Xizmat bo'lsa shu bemalol aka bo'ladi. Agar sizlarni ham shunaqa tillanglar yoki mana kumushinglar bo'ladigan bo'lsa, qimmatroq narx.